Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi videoda qanday qilib Telegram orqali pul ishlash haqida bo'lib o'tadi. Videoni boshlashdan avval shu videoga bitta like bosib, обязательно obuna tugmasini bosib qo'ying, do'stlar. Men esa videoni boshladim. Bizga kerak bo'ladigan bot Time Rush bot degan bot bo'ladi. Bu botga kirib start bosib, start bosgandan keyin nima qilasiz? Bu botda mening jamoam bor. Bu jamoada nima qilasiz? O'zni jamoangizni yaratib, ball to'plashingiz kerak bo'ladi yo mavjud bu nimaga kirishingiz kerak bo'ladi, jamoaga qo'shilib olishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda hisobim, mana hisobimda men avval o'ynaganman, pul kiritganman, shu bilan o'ynayapman. Mana man nega bu yerdan pul to'plab bo'ladi deyapman. Mana, короче, qaranglar. Bu bot orqali siz ochko to'playsiz. Ochko to'plaganingizdan keyin oyni oxirida yutuq bo'ladi. Mana bu yerda haftalik konkurs bor. Shu yerdan ko'ryapsizlarmi? Уже mana konkurs tugaydigan 0 kun ichida. Mana bugun уже tugaydi. Yutuq esa 300 ming so'm. Bu yerda "Родной larim" degan jamoa hozircha birinchi o'rinda boryapti. Ana shu nima jamoa bu pulni qo'lga kiritadi. Bu yerda top reytingda esa jamoa reytinglari, mana ko'rib chiqishingiz mumkin. Top reyting, faol reytinglar odamlarniki. Bu yerda qanday o'ynaysiz? O'yinlar degan joy bor. Mana shu yerda mana shunaqa o'ynab, mana har kuni 24 soatda bitta shans beradi. Tekinga qilasiz. Men уже qilib bilganman, o'ynab bo'lganman. Eng qaynoq qo'shiqlar O'shaning Muzikalar uchun Uzmus bilmayman. kanalida. Agar ikkinchi, uchinchi marta o'sha pullik bo'ladi. Bu yerda topshiriqlar beriladi. Topshiriqni bajarib, ball to'plab olishingiz mumkin. Vazifalar. Bu yerda ham shunaqa ochko, ball beradi. Mana kirasiz, shunaqa siz nima qilasiz? Sizga ball beradi. Referral esa bitta odam taklif qilsangiz 50 ta ochko, 1000 so'm pul beradi. Ko'ryapsizmi? 1000 so'm pul beradi уже. Shunaqa qilib nima qilasiz? Qo'llanmada hammasi bor. Qo'llab-quvvatlash, bemalol murojaat qilasiz. Mening ma'lumotlarim hozirda menda shu 207 ta nimam bor. Jamoam yo'q. Bugun ochkolarim bitta haftalik nimam, haftalik ochkolarim 93 ta. Bu bot man o'zim ссылка sini pastda kommentariyada qoldiraman, описание da. Shunga kirib, do'stlar, bemalol o'ynashlaringiz bo'ladi. Man o'zimni jamoamni qo'shaman bugun, yarataman. O'sha jamoa ссылка sini o'zimni shaxsiy kanalimda joylab boraman. Mani kanalim nima desangiz, man o'zimni kanalim hali endi yasayman. Shu jamoamni nimasini kirsangiz, hozir man o'zimni личка mni qoldiraman. Mana shu Prezident uz degan nimaga murojaat qilsangizlar, man sizlarga o'zimni jamoamni beraman. Meni jamoam bilan o'ynab nima qilamiz? Endi inshaalloh yutsak, o'sha pulini birinchi oyligini ko'ramiz. Kim premium, mana jamoamda odamlarda premium bo'lsa, premium pulni taqsimlab olamiz. Agar premium bo'lmasa, o'sha birinchi yutug'ga hammaga bittadan premium olib, keyin nima qilamiz? Bu o'zimni akkauntim, главный akkaunt emas u, lekin akkaunt. Bundan premium yo'q ekan, bu yo'q ekan deb o'ylamanglar. Bemalol murojaat qilsangizlar bo'ladi. Shu bizni menga obuna bo'lib qo'yinglar. Yaxshi, shunaqa zo'r kontentlar olib boramiz. Hammaga rahmat. Oxirigacha ko'rganingiz uchun. Ko'rishguncha xayr.